أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Mehribon va rahmli Alloh nomi bilan, dedi. Sizlar yosh nodon vaqtlaringizda Yusuf va uning birodariga qanday yomonliklar qilganlaringizni endi bilgandirsizlar. Ular, albatta sen Yusufning o'zisan-ku, to'g'rimi deb so'radilar. U, ha, men Yusufman, bu esa birodarimdir. Alloh bizga marhamat ko'rguzdi, ya'ni shuncha yillik ayriliq azobidan keyin bizni yana birlashtirdi. Darhaqiqat, kimda kim Allohdan qo'rqib boshiga tushgan balolarga sabr qilsa, albatta Alloh bunday chiroyli amal qilguvchi kishilarning ajr mukofotini zoy qilmas, dedi. Ular dedilar, Allohga qasamki, Alloh seni bizlardan afzal qilmishdir. Biz esa shak shubhasiz adashguvchilardan bo'ldik. U dedi, bugun sizlar ayblanmaysiz. Alloh sizlarni mag'firat qilgay. U zot rahim qilguvchilarning rahimlirog'idir. بسم الله الرحمن الرحيم. يظهر السر سرنينج أشكار بولش يعني أكي وكالر يوسف عليه السلام نتحنق قلش. ولكن يعقوب كان بشرا في صدره قلب بشر لا قطعة حجر. لكن يعقوب عليه السلام إنسان إدلر وزاتنين كوكسلر ده إنسانين قلب باريد بر بولك تاشيمس. فذكر يوسف وتجدد حزنه وقال يا أسف على يوسف. يوسف عليه السلام إستدلر و mahzunliklari yangilandi va aytdilarki, ey Yusuf ustidagi dardu hasratlarma, dedilar. Walamahu abna'uhu va qalu innaka la tazalu tazkuru Yusufa hatta tahlika. O'g'illari uzotni ma'lumotlab aytishdiki, albatta siz Yusuf vafot etgunigacha Yusufni eslab yuraverasizmi, deyishdi. Qali Yaqub, Yaqub alayhisalom aytdilar, إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يعقوب عليه السلام aytdilar ki, men boshimga tushgan kulfat g'amdan yolg'iz Allohga gina shikoyat qilurman va men Allohning lutfi rahmatidan sizlar bilmaydigan narsalarni bilurman. وكان يعقوب يعلم أن اليأس كفر وكان يعقوب له رجاء كبير في الله. Yaqub alayhissalom bilar edilarki, albatta umidsizlik kufr ekanligini va Yaqub alayhissalomning Allohdan katta umidlari bor edi. Wa arsala Yaqub abna'ahu ila Misr liyabhasu an Yusuf wa Binyamin wa yajtahidu fi zalika. Yaqub alayhissalom o'g'illarini Misrga Yusuf va Binyaminni qidirib kelish uchun va mana shu qidirishlikda qattiq harakat qilishlari uchun yubordilar. Jo'natdilar. Borib qidirib kelinglar Yusuf bilan Binyaminni va qidirishlikda qattiq harakat qilinglar, dedilar. Va mana'ahum Yaqub min an yaqanatu min rahmatillahi va zahab al-ikhwatu ila Misr marratan salisatan. Yaqub alayhissalom Allohning rahmatidan noumid bo'lishlikdan qaytardilar va shundan keyin akalar Misrga 3-chi bor ketishdi. 3-chi marta ketishdi. Va dakhalu ala Yusuf va shakaw ilayhi faqarahum va musibatahum va sa'aluhu al-fadl. Yusuf alayhissalomning huzuriga kirishdi akalar va unga o'zlarining kambag'alliklarini va musibatlarini shikoyat qilishdi. Biz kambag'al bo'lib qoldik. Bizning boshimizga musibatlar tushdi deb shikoyat qilishdi va Yusuf alayhissalomdan yaxshilik qilishni so'rashdi.
ya'ni bizga oziq-ovqat bergin va ukamizni qaytarib bergin. Ya'ni musibat ukamizdan ayrilib qoldi, kambag'allik esa bizda taom tugab qoldi. Ya'ni bor budimizni olib keldik o'zimiz bilan birga oziq-ovqat bilan alishtirishga deb kelishdi. Va huna hajal huzn wal hubb fi yusufa va lam yamlik nafsuhu. Mana shu yerda xafalik va mehr muhabbat g'alayonga keldi Yusuf alayhisalomda. Xafalik nima uchun xafalik? Akalar va o'z tug'ilib o'sgan vatanlaridagi aholi och qolishdi. Wal hubb fi yusufa va yusuf alayhisalom otalarini sog'indilar. Muhabbat g'alayonga keldi va o'zlarini ushlab tura olmadilar. Aytdilarki, abna'u abi va abna'ul anbiya'i yashkuna faqrahum va musibatahum ila malikin min al mulki. Otamning o'g'illari va nabiylarning o'g'illari o'zlarining kambag'alliklarini va musibatlarini podshohlardan bir podshohga shikoyat qiladilarmi? Deb aytdilar. Ila mata ukhfi al amra anhum va ila mata ara halahum va ila mata la ara abi. Va o'zlariga o'zlar aytdilarki, qachongacha men bu ishni ulardan yashiraman? Va qachongacha men bularning holatini bunday holatda ko'raveraman va qachongacha men otamni ko'rmayman deb aytdilar. Lam yamlik Yusufu nafsahu va qala lahum. Yusuf alayhisalom bu safar endi o'zlarini ushlab tura olmadilar va ularga aytdilar. Hal alimtum ma fa'antum bi Yusuf va akhihi iz antum jahilun. Aytdilarki, sizlar yosh, nodon vaqtlaringizda Yusuf va uning birodariga qanday yomonliklar qilganlaringizni endi bilgandirsizlar. Hal alimtum, endi bildinglarmi? Deyaptilar. Va kana al-ikhwatu ya'lamuna anna hadha sirra la ya'lamuhu illa Yusuf va nahnu. Aka ukalar bu sirni faqatgina Yusuf va o'zlari bilishliklarini bilar edilar. Ya'ni bu sirni faqatgina biz bilamiz va Yusuf alayhisalomni, ya'ni Yusufning o'zi biladi. Boshqa hech kim bilmasligini aka ukalar bilib turishar edi. Fa'alimu annahu Yusuf va shundan keyin bildilarki, albatta bu Yusuf. Subhanalloh, Allohni poklaymiz. Hal Yusufu hayyun, Yusuf tirikmi? Ama mata fil bi'ri, quduqda o'lib ketmaganmi? Ya salamu, ana mu'jiza. Hal Yusufu huwa azizu Misra, Yusuf Misrning hokimimi? Huwa allazi ala khazainil ardi, u yer xazinalariga boshliq bo'lgan kimsami? Huwa allazi kana ya'muru lana bit-ta'ami, u bizga ovqat keltirishni buyurgan kishimi? Wa ma baqiya 'indahum shakkun anna allazi yukallimuhum huwa Yusuf ibn Ya'qub. Aka ukalarining ichlarida ularga gapirayotgan kishi Yaqubning o'g'li Yusuf ekanligi haqida shak shubha qolmadi. Ya'ni shubha ketdi. Aniqki bu Yusuf alayhisalom ekanligini bilishdi. Va aytishdiki, qalu a innaka la anta Yusuf. Ular aytdilarki, albatta sen Yusufning o'zisan-ku. To'g'rimi? Deb so'radilar. Qala ana Yusuf va haza akhi. قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Uzat aytdilarki, ha men Yusufman. Bu esa birodarimdir. Alloh bizga marhamat ko'rguzdi. Ya'ni shuncha yillik ayriliq azobidan keyin bizni yana birlashtirdi. Dar haqiqat kimda kim Allohdan qo'rqib boshiga tushgan balolarga sabr qilsa, albatta Alloh bunday chiroyli amal qilguvchi kishilarning ajr mukofotini zoyi qilmasdir, dedilar. Qalu tallohi laqad asarakallohu alayna va in kunna la khatiin. Ular aytdilar, Allohga qasamki Alloh seni bizlardan afzal qilmishdir. Biz esa shak shubhasiz adashguvchilardan bo'ldik. وَمَا لَامَهُمْ يُوسُفُ عَلَى فَعْلَتِهِمْ. Yusuf alayhisalom akalarini mana shunday holatda ham qaranglar, akalarini ana shu qilgan ishlari borasida malomat qilmadilar. Sizlar bunday qilgan edinglar, sizlar sababli men qul bo'ldim, sotilib ketdim, mana bunday ayolning fitnasiga uchradim, qamoqqa tushdim, qamoqda yotdim deb akalarini malomat qilmadilar. Balki nima dedilar? بَلْ قَالَ يَغْفِرُ اللَّهُ لَكُمْ وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. Balki aytdilarki, Alloh sizlarni mag'firat qilgay. U zot rahim qilguvchilarning rahimlirog'idir, dedilar. Mana Yusuf alayhisalomni akalari kelib va bilishdi. Yusuf alayhisalom ukalari ekanliklarini. Mana Yusuf alayhisalom qancha musibatga duchor bo'lmasinlar, akalari sabab nima dedilar? Hech qanday ortiqcha gapirmadilar. Ana endi biz o'zimizga bir savol berib ko'ramiz, mana shunday holatda biz qandaymiz? Xo'p, lug'atlarini aytaman. Yazharu zohir bo'ladi degani. Ya'ni oshkora bo'ladi. Basharun inson degani. Kani edi, bo'ldi, sodrun ko'krak.
qit'atu hajarin degan bir bo'lak tosh degani. Tajaddada yangilandi, zakaro esladi bilansiz. Lama malomat qildi. Abana un o'g'illar qalu aytdilar innaka albatta sen la tazalu tazkuru degani Yusufni eslab yuraverasan. Ashku shikoyat qilaman. Huzni meni xafagarchiligim. Roja un umid, yasun umidsizlik. Arsala jo'natdi yubordi. Liyabhasu qidirib kelish uchun. Yajhadu endi liyajhadu o'zi yaxshilab harakat qilish uchun. Man'a qaytardi, man qildi. Daxalu kirdilar. Shakavu shikoyat qildilar. Faqrun kambag'allik, musibatun musibat. Huna bu yerda haja g'alayonga keldi, to'lqinlandi degani. Abi otam. Mata qachon? Ukhfi yashiraman. Ila mata qachongacha? Hal alimtum bildinglarmi? Sirrun sir. Mata o'ldi. Ma mata bo'lsa o'lmadi bo'ladi. Ma baqiya qolmadi, baqiya qoldi. Shakkun shak shubha. Man yattaqi kim taqvo qilsa, va yasbir va sabr qilsa. Bal balki degani. Bugungi darsim shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-sawab.